Assalomu alaykum qadrdonlar. Omni ham buz bo'ldi mana. Video egasi ham kelib xabar olib haligi avtotuningga mashinasini topshirib qo'yib turib. O'rtada bir ko'rib keladi-yu, borib nima bo'ldi ekan. Nuriddin ham bizga topshirib ishonib bergan xonadonini lekin buzyapti. Kadri bilan yaptı qadrdonlar. Bitta boshqa olamiz ekan. O'zi yaxshi anaqa ushamay qo'yadi telefonni mana qimillayapti. Bitta arzondan bo'lsa olamiz. Video qilishga. Mana ish jarayonlarida ko'p qo'yib, bemalol ish olamiz. Video qilish uchun ham kimdir ishdan qolish kerak. Hamma ko'zi kulib boqar unga, duo qiling ko'zlanmasin O'zbekiston. Duo qiling ko'zlanmasin O'zbekiston. Podshohi odil irsa el ko'ngli to'q, sarhadidan o'tolmaydi birday Podshohi odil irsa el ko'ngli to'q. Duo olinmay qo'rqtasi. Mana to'dinglarmi? To'xtatdi deydi. O'zi o'qnaydi, o'zi qiling ko'zlanmasin O'zbekiston. Duo qiling ko'zlanmasin O'zbekiston. Istiqlol hammana uchdan yigit bo'ldi, alpomishdek kuch-quvvatga to'lib bo'ldi. Do'stu dushman kimlik Bir olindimi bu video? qiling ko'zlanmasin O'zbekiston. Qani. Sirojni aka. Video olishga o'rzi. Nimada? Siz selfie kadri bilan yaptı qadrdonlar. Bitta boshqa olamiz shekilli. O'zi yaxshi anaqa ushamay qo'yadi telefonni mana qimillayapti. Bitta arzondan bo'lsa ham olamiz ular uchun video qilishga. Mana ish jarayonlarida ko'p qo'yib, bemalol ish olamiz. Video qilish uchun ham kimdir ishdan qolish kerak. Selfie yaxshi-da, haqiqatdan aka. Qo'yib ish tikilaveradi. Salomat bo'linglar. Ye? Nuriddin boy. Qalay ishlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Salomat bo'ling.
Kimda? Üst ishlatyapman deb kimgadir aytdim. Salomat bo'linglar. Yaxshimisizlar? Asror aka tugadimi? Fahrin aka burcha bitta keladi. Ikkita kelganmi? Ikkita burcha bor. X qilingan burcha, ha bo'lib qopti. Hali metallar. Hozir mana chiqarib ichkariga qo'ysin, ichkariga metallar sotamiz, ha, metallar bor. Olaman. Ichkariga qilib qo'ying-da. Tuxum tarvatingga qo'yam. Nima deyapti? Kamera yoniq. Ikrom? Sen yo'qmi? Ana ikki to'shni qarang, bulardan Akıl moydop qo'ying. Moydop qo'ying. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Omni ham biz bo'ldik mana. Video egasi ham kelib xabar olib haligi avtotuningga mashinasini topshirib qo'yib turib, bir o'rtada bir ko'rib keladi-yu, borib nima bo'ldi ekan deb. Nuriddin ham bizga topshirib ishonib bergan xonadonini, lekin buzyapmiz, biton qo'yib bo'ldi. Oxirida maza qilib ko'ramizkin desa bir xabar olib kelib turibdi bechora, ko'ngli bo'lmay. Apalifkalar beryapsiz qadrdonlar, qaytarib. Fahrin akam ham duo qilib qo'yasizlar. Hozir mana ikkala apalifkani ham o'zinikini ham uyga tashlaydi. Fahriddin aka? Buni ham o'zingiz tashlab berasiz-a? Yo'q, vaqti yo'q. Hozir sizni videoda maqtayapman ekan men, tashlab berasiz Fahrin aka. Shunaqa beram, biroq ishga boryapman da. Nima aytdim balaga ham. Vaqtingiz bo'lganda o'taverasizmi bo'lmasa? Ha, vaqtimizda telefonga chaqiraman. Sherali bo'sh keladi. Ha, bo'pti, mayli. Har sizlarga sog'lik omonlik. Fahrin aka katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin aka. Rahmat katta. Mana ozgina mablag' oldi, 100 ming so'mmikin oldi. Shuni olib kelib, olib ketib, nargini ham olib kelib berdi o'zi. Endi hozir olib kelib olib bering desa vaqti yo'q ekan. Bitta qilib quyib oldik-da, 3 kishini apalifkasini olib kelib. Mana qaranglar, mana. Tunagan mana. Oldin bu yonib ketgan ekan, dedik-ku, qadrdonlar tom. Mana qaranglar, yongan yog'ochlar turibdi. Bu yerda ham yongan yog'ochlar chiqarib oldik hammasini. Endi buni hozir shunday, bu katta yog'ochlarni olib tashlaymizda. Mana oshxona tomon, oshxona qilib foydalanishayotgan tomonni ochyapmiz. Hozir ochib, pastga tushirib shifrlarini. Bloylarni bir chekkaga taxlab olsak, ekskavator keladi, bunday keladi. Bunday qilib buzib ichiga joylab qo'yamiz. Yuramizmi endi buni? Ichidan yog'ochlar chiqib qolsa, olib qo'yamiz. Bo'l, xudo xolasa. O'zingizlar yaxshimisizlar, qadrdonlar? Surxondaryoga kelib olganmiz. Zerik qolmasligi uchun nimaiki qilish kerak bo'lsa, hammasini qilyapmiz. Shunaqa gaplar. Havolar zo'r. Quyosh yo'q, havo ayni turibdi, yog'mayapti, Allohga shukr. Agar quyosh chiqib turganda isib ketar ekan bu yer birpasda. O'z bahor havosi o'zi kuydiradi, qizdiradi. Beri ham bor ekan, metalloy yurdi ekan. To'k tuzishimiz kerak endi, o'no to'k
istalbadan lekin osilib kelgan ekan. Ona tomga chiqamizda hashetdan tars omirni uzib turib, bukib turib izolentalab qo'yib turamiz. Shu xavfsizroq ekan. Bu yerdan uzib chiqarib bo'shatguncha bu eski chirigan kabelni bilib bo'lmaydi. Birorta joy ocha joy chiqib qolmasin, shu tomdan uzib qo'yganimiz osonroq. Izolentalab qo'yamiz. Keyin yana ulayapti, mana shu yerda o'zini ulab ketaveramiz. Shunaqa gaplar. Nima tars buzib olsak endi. Shipir tushirishni ko'rdinglarmi? Bitta qo'lda kamera, bitta qo'lda tushirib qo'ydi. Sinmasdan betalofat. Ketdik endi. Bu ochki yaxshi foyda beryapti-da, quyosh yo'q hozir, lekin chang-panglar ham ko'zga tegmayapti-da. Xaridorlar, kuzatib turinglar. Xaridorlar, to'yni mashina qilib uzib turmasak bo'lmaydi endi. Bu yoqdan bir avtomat qo'yilmagan ekan. Hozir mana shu istalbadan promoy kelgan to'kman u. To'y tushunmaganlarga maslahat beramiz, bunaqa qilib istalbadan promoy tushgan to'yni bunaqa qilib hazillashdi. O'ta to'lasizlar deydi. Aslan aka, ehtiyot bo'linglar, men tashlayapman. Nechaki yo'lab berasiz? Qaysi biri plus, buni qaysi biri minus o'zimiz ham bilmaymiz. Lekin yo'layapmiz. Indikatorsiz ishlayapmiz, endi. Yangilagish kelyaptimi o'g'li? Yangilash kerak. Nimani? Tomnimi? Ashuni apasini ko'p qo'ydingizda, tom yo'l olib qo'yishdi. Bo'ldi hozir. Yo'qmi qo'yish? Yo'qdan zo'rotda to'k. Bitta dirt etadi. Cho'chga tushib ketgan joy bu. O'zi travizni ham juda xavfli qilishgan ekanda. Uyni devoriga qadab to'singa qoqib qo'yishgan, qoriga. Oldindan bekor yonmaganda bu tom. Ha, Surur aka? Oldindan bekorga yonmaganda tom. Qarang. Xavfli qilganda nimani? To'y top tushdi. Shaka gaplari mana qadrdonlar. Video ketyapti aka. Mana to'sillardi. To'sillarmi? Yangi bo'lardi. Kabellar bor ekan. Kaçama? Qadrdonlar, sizlarga bir ajoyib kadr. Kadr yo'q deysizlar. Mana kadr. Bir, ikki, uch. Ana kadr. Buzish oson, ha? Ba'zida buzish ham qiyin lekin. Joy çıkmasından başlasın.
Ana. Bu, tabii. Kadriyor izle. Qadrdonlar hozir Rustamjon traktor gaplashgani ketgan. Shunga doğru biz mana shu bloklardan olib tahlab qo'yishimiz kerak. Texnika shu odamda kirib kelib buzatdi. Shunga harakat qiling. Buzatib turinglar endi. Sirojni akamning qo'lini band qilmaydi. Bitti. Ovarsa bo'lar. Apa, hozir traytor kelar, bar shu to'la bilan ol. Shu shaqa suraylik. Qilinglar. Mana shuni. Araba va tashqarida. Araba suraylik. Araba dedi. Tegmaydi arabaga, bemalol qo'yinglar. O bitti o'zi. Ha, o. Qo'l bilan. Ber. Billa. Bo'lmaydigan uchoqlaring, ishlaring yetmaydi. Endi bu tashish kerak endi. Orqasi bo'shasimi? Ontarib olish emas, tashish kerak bu. Bu yoqqa taxlab qo'yamiz, uzun qilib. Yo'q, uzun qilib tahlab. Bu ikki o'g'il tashimoqchi edi-ku. Anavi mayli Mana shu taqdirga usta. traktorga xalal qilmasin lekin. Shunchayda mana bu talashimiz kerak, baqa emas. Traktor ishi. Yo'q, olinmay qoldi tashi. Omonat odinglarmi? To'xtatdi deydi. O'zichi, utomat u. O'zi o'g'naydi, onu terdi. Samsung ko'tarmalardi uni. Mana. Bo'ldi, tamom. Mana, zakon. Yomon bo'ldi. O'g'loni ham endi. Hozir molxona ham qurib berasiz.
Boringlar, davay. Changib ketdi. Namozda tizmoq qo'ygan traktor kelib sabr kelib. Qadrdonlar bu ekskavatorga ulashyapti. Ekskavator shunday kelib beridan buzishni boshlaydi hozir. Changib, tellab, loy bo'lib 1 soat vanna bo'lsa vannaning ichiga tushib olib, bo'kib yotadigan holatga keldik deb bugun aka. Siz o'zingiz betingizni ko'rsangiz aka hayron qolasiz. Menmanmi deb olasiz. Ketdi mana. Mana nima dedim? Uchta. Yaxshi o'tolmayman. Qani? Ho? Eldor aka, salom alaykum. Yo'q. Aka, men aytmanmi? Aytdim-ku. Yo'q, bu ham yo'q. Ye. Aka, Siz ham o'zingizmi? lazeringiz bir uzog'i bilan 5 minutga kerak bo'lyapti. Mana. Nolni chiqarishman Nurdan uyiga. Yo'q, nechta otdilaring? Yo'q. Ilyos aytdi, Eldor akaman so'ra, ruxsat bersa. Yo'q. Sizlar shuncha sizdan so'rayapti aka. Rustam aka o'tyapti. Qani? Yo'q. Yo'q. Aka, agar hozir Yo'q. ko'raman, traytor ketsa bugun olaman, bo'lmasa ertaga olaman. Abdurahmon aka. Stopda yaqinsiz, qizilni bosib qo'yapsiz. Ya bo'ldi, o'tib ahvolga bo'lsin. Uzildimi? Ishkilib olindimi u video? Ha, oldinda qaytadan video Ha, bu bosdim. mayadoni. Stopni bosing endi. Sizdami? Yo'q, qarang kameraga. Siz ham bo'lyapsiz kelib. Qarang. Ana, qadrdonlar kimdir o'zi negativga ish qilib oladi-da mana. Tog'am negativga mana ish qilib oladi. Hech kim negativ olaman deb qiynalib o'tirib bunday qilib. Bizni qo'shni hayotda negativ gapirmaydi. Negativga mana komment ko'p yoziladi-da. Yo'q, qo'shni hayotda unaqa gapirmaydilar. Va hazillashyapti. Qarang, kimga videoga ayting, kimga pichim kerak bo'lsa, bas optim tarqatadi. Ha, mana bolalarni ham qayg'u qoldinglar deb yozib berasizlar mana shu bolaga. Tushundingizmi? Orada bir yo'qolib qoldi, topolmay Yo'q, qoldi. bak optim sotadi pichimni. Şimdi Ha. Yo'q, ha. Kimga kerak bo'lsa, bizga gapirsa qilaveradi. Futbolda bir bu. Azal yo'q. Tagiga yozib qo'yamiz telefon nomerlarini. Esmoji, kiravering. Yo'q. O? Tagiga nomerlarini yozib qo'yamizmi? Ha, yozib qo'yamiz. Optim uchun magazinlarga tarqatadilar bu kishi. Katta unaqa 1 kilo 2 kilo aytmasin. Kamida 200 kilo 300 kilo. Ha, mana shu tovoq sotar ekan pichini. Tonna gapiraversin bu odamga. Nurda akam sherga ekan-ku. biraz atashab ko'ramiz. Ha, o'sha yoqqa tosh qo'yganmiz. Yuqoridan baq. Кстати, а шифр тоже надо же убрать, да? Такой щит вообще. Конечно, да. Hadi gidelim oğlum da hafıza bir
nima? Sen borib istoga borib tog'ilib olib suv olib dedim ben senga. Alo. Yok. Mayli. Hoppa! O'tay, davay. Stop. Uşamsan bir okul için şeyde stop birden onu geçirdiler. Yani oynatı olayım da bir okul. Ketdi. Yato. Olayla qo'ymasa tushib ketadi bu. Ayoq olib qo'yinglar. Hayır, hop gitmesin. Yok, ya da. Hadi ol yapalım şöyle. Çalışsam mı? Ne uğraş? Bol tahtı. Aka shunaqa sinker bo'laymi? Nasıl vursak yeter. Yo'q, shunaqa sinker bo'laymi? Yo'q, hali. Besh ham qatqa shay. Yo'q, qo't. Tepa tushyapti. Ana. Ket. Gel dostum, interesli joy deb. İnteresli kılım. Ey, krom, men oldi yiqiladi, hozir ish nima kerak senga oldi? Olma, keyin ondan qoch, yiqiladi oldi. Merde cana geldim. Endi aşağı bo'lmaydi aka. Ben taxtani buni qo'yinglar, taxtani olmina qaslashinglar, mana shunday bo'lsa. Ustiga chiqib bir kishi sakrasin. Aşk şumasam bunu kaynatıyor istiyor. Şu ama. Tayır. Onu buzuyor istiyor. Tepasiga chiqib, men aytib olaymi? Yo'q, qo'lingizdan kelmaydimi? Kuval diyor mu? Var ben koydum da kalksa ben götürüp gider. Kuvalına. Gözümü takladı falan da. Baba. Bilmez ki yani kötü jabır video gelsin.
Kerki bilan taxtani o'rtasida bitta tortingizda. Taxtani o'rtasini kerki bilan tortingizda. Qiziqarli ish bo'lyapti. Kadr yo'q deysiz. Kadr oyoqlarni yerdan chiqadi. Aka, endi topdim. Lekin topdim, sizga tortadi endi bu. Ketdim. Ona endi yomon changiydi qadrdonlar. Kamerani ham o'zi tipak qilib olibdi. Bu ketmaydi, do'stim oladi, ham olmagan. May gulingiz. Qani yolib qoldi, hay. Qo'shdim. Aksi ham bir-biriga yaxshimagan ekan. Suyap. Gördüler ama içi de hop gitkenimiz yani boş olmadı. Bugün vakti bekliyorum. Üşücükte bulmayın dostlar. Duracak mısınız burada? Naqa. Bunday bormasa bo'lmaydi, ama tellab hamma yo'q olib ketdi bizni. Aka traktorda ish qo'llansa bizga bir zum olib beradi. Ketdik bilan kech bo'ldi. Zaten bu düşünce tezliyle kılar. Va xuddi shu tizim aka. Erta abitgacha bo'lgan harakat qilib biz to'lashimiz mumkin. Ketdi. Nariyoqqa uring ichiga. O ichida ketsakka bitta uringda. Yo'q, ona nariga yonbosh turgan. Ha, ashini. Kattani. Paxta turibdi-da. Ha, endi endi qochib turgan so'ralik. To'g'a. Ashin shaydi. Ayalar buzul oraya birin. Küçük komik oldu. Katta joyi ketdi. Hayır, bunu hızlı kapattım. Qadrdonlar, bugungi ish tugatdik, xudo xolasa. Uyni oldini ham buzib qo'ydik, ko'rdinglar. Ertaga xudo xolasa texnika keladi, to'g'ri buzib ichiga jaylab olib, g'ishtni boshlaymiz inshaalloh. Ertaga g'ishtni ham olib kelishga harakat qilamiz. Kuzatib turganlar uchun chiroyli kommentlar yozib, qo'llab-quvvatlab, kattalarga befarq bo'lmayotganlar uchun hammalarga rahmat. Endi pullaydigan joylarimizga keldi. Rustamjon kanaliga, Sirojin aka kanaliga qo'yilayotgan kartalarga befarq bo'lmaydi, qadrdonlar. Keyin menga obuna bo'lmaganlar, Abdurahmon usta kanaliga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammalarga rahmat. Assalomu alaykum.